Moliya va moliyaviy texnologiyalar bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish, tashkiliy boshqaruv, axborot tahliliy faoliyat, tadbirkorlik. O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi hamda uning tarkibiy va hududiy bo'linmalari, davlat moliyaviy resurslarini boshqarish faoliyati bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar, moliyaviy faoliyat bilan shug'ullanuvchi va nazorat qiluvchi davlat va nodavlat tashkilotlari, budjet tashkilotlari, budjetdan mablag' oluvchilar, davlat maqsadli jamg'armalari, investitsiya faoliyati bilan shug'ullanuvchi tashkilot, muassasalar, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Soliq qo'mitasi va uning hududiy bo'linmalari, O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi bojxona qo'mitasi va uning hududiy bo'linmalari, O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki va tijorat banklari, jismoniy va yuridik shaxslarga xizmatlar ko'rsatuvchi nobank tashkilotlar, pul muomalasi, kassa, hisob-kitob faoliyati bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar, davlat korxonalari, baholovchi tashkilotlari, moliyaviy texnologiyalar bilan shug'ullanuvchi kompaniyalar, sug'urta kompaniyalari, elektron to'lov tizimlari, elektron tijorat subyektlari, lizing kompaniyalari, fond birjasi va birjadan tashqari bozorlar, investitsiya fondlari va kompaniyalari, depozitariylar, investitsion vositachilik xizmatlari ko'rsatuvchi kompaniyalar, valyuta birjasi, tovar xomashyo birjasi, moliya, sanoat guruhlari, qo'shma korxonalar, xalqaro moliya tashkilotlari, transmilliy korporatsiyalar, aksiyadorlik jamiyatlari, savdo tashkilotlari, reyting agentliklari, moliyaviy nazoratni amalga oshiruvchi organlar va tashkilotlar, moliya bozorini tartibga soluvchi davlat organlari, moliyaviy maslahat bilan shug'ullanuvchi firmalar hamda boshqa moliyaviy iqtisodiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi korxona, tashkilot va muassasalar. Moliya va moliyaviy texnologiyalar bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda professional ta'lim muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.